Assalomu alaykum, davlatim otam, jannatim onam va qalqonim akam Javohir. Bugun men sizlar bilan to'g'ridan to'g'ri yonma-yon bo'la olmasam-da, yuragim, duolarim va eng ezgu tilaklarim shu videoda siz bilan. Javohir akajonim, siz bugun hayotingizdagi eng muhim qadamlardan birini tashlayapsiz. Bu qadamingiz faqat to'y emas, bu mas'uliyat, bu baxt yo'li. Bolaligimizda birga kuldik, birga ulg'aydik va har bir gapingiz menga saboq bo'lgan. Endi esa siz oila degan aziz kemaga yo'l olyapsiz. Men sizni yurakdan tabriklayman. Baxtli bo'ling, doim kulib yuring. Men bugun yoningizda bo'la olmagan bo'lsam-da, har lahzada, har daqiqada qalban siz bilan birgaman. Davlatim, qalqonim, hayotimdagi aziz insonim dadajon. Siz bu yil 50 yoshga kirdingiz. Bu faqat son emas. Bu hayotdagi butun bir kitob demakdir. Men sizning mehnatlaringiz, sukunatdagi sabringiz va hech kimga bildirmay chekilgan zahmatlaringizni yuragimda saqlayman. Bugun sizning nafaqat farzandingiz to'y qilmoqda, balki hayotingizdagi mehnatlar mevaga aylanmoqda. Onajon, sizning har bir duoyingiz orqasidan biz tik turdik. Sizning har bitta ko'z yoshingiz biz uchun kuch, bardamlik bo'ldi. Sizlarning mehringiz bizni inson qildi. Men bu safardan qaytsam, faqat vatan himoyachisi emas, sizning mehringizni qadrlaydigan, ko'z yoshlaringizni tushunadigan inson bo'lib qaytaman. Hayotimdagi qadrli insonlarim, men sizlarni chin yurakdan yaxshi ko'raman. Sizlar bilan faxrlanaman. Agar menga yana bir bor hayot berilsa, men yana sizlarni tanlagan bo'lardim. Suyangan tog'im, qalqonim akam Javohir. Hayotingizdagi asosiy va baxtli kunlaringizdan biri to'yingiz muborak bo'lsin. Hayot yo'lingiz farovon bo'lsin. Otajon, siz hayotimning ustuni, mehringiz qalbimning eng iliq joyi. Har bir duoyim avvalo siz uchun. 50 yoshingiz muborak bo'lsin. Umringiz uzun, dilingiz xotirjam, yuzingiz doim kulib tursin. Jannat yuzligim, sizning borligingiz men uchun katta baxt. Sizning bag'ringiz dunyodagi eng xavfsiz joydir. Ko'zingizdagi nur, yuragingizdagi mehr menga umr bo'yi yo'l ko'rsatadi. Siz bor uchun men borman, ona.